Zizozi namoyish etadi. Doʻstlar bilan mazzada. Qani doʻstlar, ketdik. Change the collapse. Yeah, kill up. Yo'q. Ketdik. Qo'ymayman oxirigacha. Yaman. Ikkinchisi ham bor, ikkinchisi ham. Voda. Yaxshi. Uzumya qo'yildi uzumya. Qayerda? Bo'ldi. Vazifa bajarildi, birinchi. Yangicha usulda qo'qamiz buni. Sakrab tepish usuli. Doʻstlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarga qadar ko'rishguncha.